Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Xabaringiz bor, 30-aprel kuni konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha referendum bo'lib o'tadi. Referendum oldidan joylarda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga kiritilayotgan o'zgartirishlar mazmun mohiyatiga bag'ishlangan targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universitetida o'tgan tadbirda ham konstitutsiyaviy islohotlar mamlakat hayotining barcha jabhalarida kechayotgan tub o'zgarishlarning uzviy qismi bo'lib, ularning mustahkam huquqiy asosini yaratish, inson shani va qadr-qimmatini qonun darajasida belgilab berilishi ta'kidlab o'tildi. Qarang, qancha yoshlar bo'ldi yig'ilib turibdi. Ular tabassum bilan bu narsaga qarayapti, chunki ular sezyapti, mamlakatning rivojlanishi ularning qo'lida. Agar unga to'g'ri yo'nalish berilmasa, to'g'ri xarita berilmasa, unda rivojlanish bo'lmaydi. Bu xarita konstitutsiyasiz tuzilishi mumkin emas. Hech qachon uy fundamentsiz qurilmaydi. Ishonaman, keyinchalik rivojlangan davlatlarda O'zbekiston konstitutsiyasini namuna qilib ko'rsatishadi. Fursatdan foydalanib yoshlarimizga shuni aytardimki, bu holatda faol qatnashgan holda o'zini fikrini bildirish va uning dunyo qarashi oldingi yoshlardan farqlanishini ko'rsatishning eng yaxshi imkoniyatidir. Bu yangi daraja, yangi fikr, yangi natija, yangi O'zbekiston. Bugun yangi maqsadlarni ko'zlagan mana bu yoshlarning ko'zida shijoat va ertangi kunga bo'lgan ishonchi yaqqol namoyon bo'lib turibdi. Konstitutsiyada yoshlar to'g'risida alohida bob kiritilyapti, oila, bolalar va yoshlar degan bob kiritilyapti. Hozir amaldagi konstitutsiyamizda bunaqa bob yo'q edi. Mana yangi tahrirdagi konstitutsiyada yoshlarga alohida e'tibor qaratilib, yoshlarni jamiyatda taraqqiyotida tutgan o'rni, ularning huquqlari mustahkamlanib qo'yilyapti. Yoshlar sinfiga alohida bir jamiyatning bir asosiy bo'g'ini sifatida qaralayotganligi albatta biz yoshlarni astoydil quvontirdi. Bugun yurtimiz aholisining dunyo qarashi o'zgarmoqda. Ular ham mana shu jamiyatning ajralmas qismi ekanligini his qilishyapti va 30-aprelda o'tkaziladigan muhim siyosiy voqeaga befarq emasliklarini bildirmoqda. Rayhona Toshpo'latova, Murod Sagrayev, poytaxt. O'zbekiston yoshlar mamlakati. Shu shior ostida tashkil etilgan sayil Yashnobod tuman yoshlarini bir manzilga chorladi. Bugunning yoshlari har sohada faol, yangiliklarga intiluvchan, ayniqsa axborot texnologiyasidagi o'zgarishlarga tayyor. Jumladan yangilanayotgan konstitutsiyada ham takliflar qabul qilinish jarayonida ularning faol bo'lishganligi ahamiyatli. Mazkur saylda ham tuman yoshlari o'rtasida turli musobaqa va tanlovlar tashkil etilib, ularning mahoratlari sinovdan o'tkazildi. O'zbekiston yoshlar mamlakati mavzuidagi inshoolar tanlovini o'tkazish uchun So'limbog'ning eng tinch joyi tanlandi. Yashnobod tumanidagi jami 33 ta umumta'lim maktabining har biridan bir nafardan yuqori sinf o'quvchilarining ishtirok etishlari ta'minlandi. Inshoimda O'zbekistonda yoshlarga berilayotgan imkoniyatlarni yoritmoqchiman va albatta bularning hammasini yoshlar orasida keng targ'ib qilinayotganini yoritib bermoqchiman. Kichkina sinflardan boshlab inshoolar tanlovida juda ham ko'plab qatnashib, respublika tanlovlarida o'rin olib kelganman va yaqinda ham olimpiadada bo'lgan inshooda qatnashdik. Umuman olganda maktabimizda ona tili va adabiyot sohasidagi fanlarga juda qiziqqanim sababli insho yozish men uchun juda ham sevimli mashg'ulotga aylanib qolgan. Tanlov shartlari tushuntirilib, o'quvchilar ijodiy ishlarida o'z fikrlarini bayon etishlari uchun bir soat vaqt ajratildi. Sayil davomida yoshlar ayni paytdagi siyosiy jarayonlarga befarq emasliklari, yangilanayotgan konstitutsiyaning yangi moddalari haqida fikr va o'z munosabatlarini katta sahnada ifoda etdilar. Shuningdek, sayildan kamondan o'q otish, stol tennisi, shaxmat kabi sport musobaqalari ham o'rin oldi. Men 7-8 yildan beri shaxmat bilan shug'ullanaman. Bugun 4 kishi bilan o'ynadim va 4 kishini yutdim. Raqiblarim kuchlidir. Shaxmatda o'z raqibiga kuchsiz deb qaramaslik kerak. Shaxmatdan O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarmoqchiman. Kechki tomon yoshlarning madaniy hordiq chiqarishlarini ta'minlash maqsadida Konstitutsiya meniki, seniki, bizniki, Konstitutsiya o'zimizniki shiori ostida konsert dasturi ham bo'lib o'tdi. Gulijon Noraliyeva, Ravshan Komilov, poytaxt. Respublika ma'naviyat ma'rifat markazida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonuni loyihasining mazmun mohiyatini tushuntirishga qaratilgan targ'ibot tadbiri bo'lib o'tdi. Konstitutsiyam mening baxtim, mening kelajagim mavzusidagi mazkur targ'ibot tadbirida so'z olganlar yangi tahrirdagi bosh qomusimizning 81 moddasida davlat ommaviy axborot vositalari faoliyatining erkinligini, ularning axborot izlash va olish, undan foydalanish
qilish va uni tarqatishga bo'lgan huquqlari amalga oshirilishining kafolatlanishi haqida to'xtalib o'tishdi. Shuningdek, tadbirda aholining bepul tibbiy xizmatdan foydalanishi hamda nogironligi bo'lgan shaxslarning davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanishi bo'yicha normalarning konstitutsiyaga kiritilayotganligi haqida ham so'z yuritildi. Aholi kafolatlangan bepul tibbiy xizmatlardan foydalanish belgilanyapti. Umuman tibbiyotga oid qoidalar 4 barobarga oshirilyapti konstitutsiyamizda. Mana avvalgi konstitutsiyamizda ko'chirilarni bilasizlar, tibbiy xizmat, malakali tibbiy xizmatdan foydalanish huquqiga ega deb ko'rsatilgan, lekin doim savol beradi aholida. Xo'p, tibbiy xizmat ikki xilku, pulli, bepul bo'lishi mumkin. Lekin qaysi qismi davlat hisobidan bo'ladi, yoki bepul bo'ladi? Bo'lish kerak bo'lsa degan masala ko'p ko'tariladi. Shuning uchun ham konstitutsiyamizda tibbiy xizmatning davlat tomonidan kafolatlangan hajmi bo'ladi. Ya'ni davlat hisobidan bo'ladigan hajmi bo'ladi degan qoida kiritiladi. Nogironligi bo'lgan shaxslarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash nazarda tutuvchi qoidalar yanada takomillashtirilyapti. Jumladan, davlat nogironligi bo'lgan shaxslarning ijtimoiy, iqtisodiy hamda madaniy sohalar obyektlari va xizmatlaridan to'la-to'liq foydalanishi uchun shart-sharoit yaratishi, ularning ishga joylashishiga, ta'lim olishiga ko'maklashishi, zarur axborotni to'sqinliksiz olish imkoniyatini ta'minlashi mustahkamlanadi. Targ'ibot tadbirida spikerlar tomonidan mazmunan yangilanayotgan konstitutsiyamizda, ommaviy axborot vositalari faoliyatiga oid amaldagi bosh qomusimizda bo'lmagan yangi modda va normalar kiritilayotgani alohida ta'kidlab o'tildi. Konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarning davomiyligini ta'minlashda mustahkam huquqiy poydevor bo'lib xizmat qiladi. Har bir yangi norma avvalambor inson va uning huquqlarini kafolatlashga qaratilgan. Shahnoza Samandarova, Avaz Xolmo Yangilanayotgan konstitutsiyaning 17-chi moddasida O'zbekiston Respublikasi xalqaro munosabatlarning to'liq huquqli subyektidir. O'zbekistonning tashqi siyosati davlatlarning suveren tengligi, kuch ishlatmaslik yoki kuch bilan tahdid qilmaslik, chegaralarning buzilmasligi, davlatlarning hududiy yaxlitligi, nizolarni tinch yo'l bilan hal etish, boshqa davlatlarning ichki ishlariga aralashmaslik prinsiplariga hamda xalqaro huquqning umumiy e'tirof etilgan boshqa prinsiplari va normalarga asoslanadi deya belgilab qo'yilmoqda. O'zbekiston tinchliksevar yurt. Boshqa mamlakatlar bilan do'stona, iliq munosabatli aloqalarni o'rnatish esa xalq farovonligi va mamlakat tinchligining eng muhim shartlaridan biridir. Konstitutsiyaga tashqi siyosat bo'yicha qo'shimchalar kiritishning zarurati ham shunda. Bugungidek tahlikali davrda barcha davlatlar bilan do'stona va tinchliksevar munosabatlar o'rnatish juda muhimdir. So'nggi yillarda O'zbekiston Respublikasida amalga oshirilayotgan faol tashabbuskor tashqi siyosatimiz avvalambor mana shu xalqimizni, davlatimizni manfaatlaridan kelib chiqqan holda hayotimizni munosib va yashashimiz uchun xizmat qiladigan muhim omillardan biri bu jahon miqyosida sobit qadamlik bilan amalga oshirilayotgan tashqi siyosatimizni zamirida yotgan mazkur xalqaro qoidalarga rioya qilishimiz va shu nuqtai nazardan 17-chi modda mana shu tashqi siyosatimizni mana so'nggi yillarda xorijiy mamlakatlar va xalqaro tashkilotlar bilan o'zaro manfaatli aloqalarni qurishdagi konstitutsiyaviy qoidalarni konstitutsiya darajasida mustahkamlab beryapti. O'zbekiston mana o'zining tashqi siyosatini bevosita mana shu mintaqamizdagi tinchlik, xavfsizlik va xalqimizning farovonligi uchun xizmat qiladigan shunday bir tashqi siyosat olib boryaptiki va bu tashqi siyosat mana shu yurtimizdagi bunyodkorlik, iqtisodiy katta-katta loyihalarni amalga oshirishga ham katta imkoniyatlar yaratganligini ko'ramiz. Xorijiy davlatlar bilan, ayniqsa yon qo'shnilar bilan bo'lgan sovuq munosabatlar hech qachon yaxshilikka olib kelmasligini ko'rdik. Shu sababli bunday holat yana takrorlanmasligi uchun konstitutsiyaga aniq qoida kiritilmoqda. Ya'ni O'zbekiston barcha davlatlar bilan do'stona tashqi siyosat yuritadi. Arzimagan sabablar bilan qaysidir davlatni o'ziga dushman yasab olmaydi. Kimlargadir urush boshlamaydi. To'lqin Alibekov, Murod Sagrayev, poytaxt. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi ta'lim bo'yicha global hamkorlik UNICEF hamda milliy va xalqaro hamkorlar bilan birgalikda 2023-2026 yillarda ta'lim sohasini isloh qilish bo'yicha yo'l xaritasini taqdim etish yuzasidan davra suhbati tashkil etildi. Hozir ana shu haqda.
Sifatli ta'limdan adolatli foydalanishni ta'minlashga qaratilgan yo'l xaritasi O'zbekistonda ta'lim tizimini isloq qilish jarayonlarini jadallashtirish uchun juda muhim vositadir. Uchrashuvda hamkorlar yo'l xaritasini tatbiq etish bo'yicha majburiyatlarini, jumladan keyingi 3 yil davomida ta'lim sohasini takomillashtirishga 580 million dollardan ortiq sarmoya kiritilishini tasdiqladilar. Ta'kidlanishicha, ayni paytda 3 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalarni qamrab olishni 80% ga yetkazish uchun maktabgacha ta'lim tizimida qo'shimcha 620 000 o'rin hamda 2026 yilgacha xalq ta'limi tizimidagi maktablarda 1.2 millionga yaqin o'rin kerak bo'ladi. Ta'limni rivojlantirishni 2023-2026 yillardagi yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Bu yo'l xaritaning o'ziga xosligi shundan iboratki, bu Markaziy Osiyoda birinchi marta bo'layotgan bunaqangi xalqaro tashkilotlar bilan ishlab chiqilgan birinchi yo'l xaritasi hisoblanadi. Bu yo'l xaritaning yana bir muhim joyi shundan iboratki, bu yerda hammaning ovozi tinglandi. O'qituvchilarning ham, hattoki o'quvchilarning ham, vazirlik va idoralarning ham, xalqaro hamkorlarning ham. Yana bir alohida jihati, endi ta'limga xalqaro tashkilotlar tomonidan berilayotgan moliyaviy ko'mak, grant va investitsiyalar ham aynan shu yo'l xaritadagi belgilangan maqsadlarga yo'naltiriladi. Ya'ni biz endi aniq 2026 yillarga qadar qaysi yo'nalishlarda, qayerlarga mablag' sarflanishini va natijasida bizga nima olib kelinishini aniq bila oladigan bir tizim yarata oldik. Uchrashuvda aytilishicha, ta'lim sohasida faoliyat ko'rsatayotgan tashkilotlar o'rtasida harakatlarni muvofiqlashtirish bo'lmagani yo'l xaritasini ishlab chiqish zaruratini yuzaga keltirdi. Endilikda mazkur yo'l xaritasi 54 ta hamkor tashkilotlarni birlashtirib, ta'lim sektoridagi islohotlarni amalga oshirish uchun aniq dasturni ta'minlaydi. Mazkur hujjat etika, vijdon, korrupsiyaga qarshi kurash, adolat va inson huquqlarini amalga oshirish tamoyillariga asoslanadi. Today is really a milestone. Biz tarixiy voqeaning guvohi bo'lib turibmiz. USAID maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining ta'lim tizimini isloq qilishini qo'llab-quvvatlashdan faxrlanadi. 2019 yilda biz birinchi marta O'zbekiston bilan ta'limni rivojlantirish uchun shartnoma tuzgan edik. Bu shartnoma bo'yicha 55 million dollargacha pul ajratilishi belgilangan. Bugungacha 35 million dollarni ajratdik. U O'zbekistonda ta'limni yaxshilash loyihasiga ajratilgan bo'lsa, ikkinchi yoshlarni maktabni tugatgach ishga yo'naltirish bo'yicha yangi 10 million dollarlik loyihamizni o'tgan yil boshida ishga tushirganmiz. Bu ikkinchi loyihamiz asosan qizlarni, jismoniy imkoniyati cheklanganlarni ishga yo'naltirishga qaratilgan. Aytish kerakki, sifatli inson kapitali davlat o'sishining asosidir. Yo'l xaritasining birgalikda tasdiqlanishi esa O'zbekistondagi qizlar va o'g'il bolalar uchun ta'lim tizimini o'zgartirish yo'lidagi muhim qadam bo'ladi. Shu o'rinda O'zbekiston maktabgacha va maktab ta'limi vazirligini yo'l xaritasini ishlab chiqishdagi yetakchiligi uchun tabriklayman. Bu yerda bu yo'l xaritamizda, demak, bizda bu yerda, ya'ni birinchidan o'sha maktablarni qurish va rekonstruksiyasi bor. Bu yerda darsliklarni ishlab chiqish va o'qituvchilarning malakasini oshirishi bor. Har bitta maktabda yashil energiya, ya'ni quyosh panellari, shu bilan bir qatorda har bitta maktabda nima deydi, o'quvchilar uchun lozim bo'lgan sanitar texnik sharoitlar ham bo'linishi albatta bu shart sifatida qo'yilyapti. Tadbirda so'z olganlar 2023 yilning insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilinganiga javoban, yo'l xaritasining taqdimoti rejalashtirish jarayonining tugashi emas, balki ta'lim sohasida yanada yuqori natijalarga erishishdagi yo'lning boshlanishi ekanini ta'kidlashdi. Bu borada mazkur harakatlar qamrov son jihatidan ortishiga va ta'lim sifatini yanada yaxshilashga xizmat qiladi. Nargiza Yusupova, Murod Sagrayev, poytaxt. O'zekspo markazida sanoatning tog'kon, metalga ishlov berish va kimyo tarmoqlariga, shuningdek, xavfsizlik, transport va maxsus texnikaga bag'ishlangan xalqaro sanoat ko'rgazmalari ish boshladi. Ko'rgazmaning ilk kungi tafsilotlari Shahnoza Samandarova lavhasida. Mazkur ekspozitsiyada jahonning 17 ta mamlakatidan 150 ga yaqin kompaniyalar ishtirok etmoqda. Xususan, ko'rgazma ishtirokchilari qatoridan o'rin olgan Xitoy, Turkiya, Rossiyalik tadbirkorlarning O'zbekiston bozoriga qiziqishi ularning faolligini namoyon etdi. Keng hajmdagi xalqaro ko'rgazma doirasida tashrif buyuruvchilarga metallurgiya va metalga ishlov berish, maxsus texnika, yo'l qurilish texnikasi va uskunasi, tog'kon sanoati uchun texnologiyalar va uskunalar, xavfsizlik texnologiyalari, yong'inga qarshi himoyada qo'llaniladigan asbob-uskunalar O'zekspo markazi
binosining 1-chi va 2-chi pavilonlarida namoyish etildi. Ko'rgazmada biz 15 dan ortiq politsiya va mudofa uchun qo'llaniladigan xavfsizlik uskunalari bilan ishtirok etyapmiz. Mazkur xavfsizlik jihozlarini ishlab chiqarish biznesi bilan 15 yildan beri shug'ullanaman. Faoliyatim davomida asosan o'zimizdagi ishlab chiqariladigan materiallardan foydalanaman. Bugungacha ko'plab chet davlatlar mahsulotlarimizga xaridor bo'lgan. Qo'limdagi ushbu jihoz xavfsizlik dubulg'asi, ya'ni yong'indan va o'qdan saqlanish uchun foydalaniladi. Ushbu dubulg'aning tashqi qobig'ini ishlab chiqarish uchun termoplastik va shisha toladan foydalanaman, chunki har ikkalasi ham qalinlik va chidamlilik xususiyatiga ega. Shuning uchun ham xaridorlar buni eng xavfsiz va yengil dubulg'alar sifatida tanlashadi. Shuningdek, ko'rgazmada Mangana Robot Engineering Automation kompaniyasi vakillari tomonidan namoyish etilgan ushbu universal robot ko'pchilikning e'tiborini tortdi. Muhandisning bildirishicha, mazkur robot bugungi kunda ko'plab sohalarda foydalanish imkoniyatini beradi. Universal robot korxonalarda juda ko'p tarmoqlarda ishlatiladi. Asosan yig'ish jarayonida ham ishlatish mumkin va universitetlarda studentlarni o'rgatish maqsadida ham ishlatish mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda bu universal robotimiz O'zbekistonda ko'p qo'llanilmoqda. Masalan, Turin universitetida talabalarga o'rgatish maqsadida olib kelindi. Bu odamlarga umuman zarar bermaydi, odamlar bilan birga ishlaydi va qulayliklar juda ham ko'p. Eng asosiy jihatlardan biri, ya'ni o'sha xavfsizlik tarafdan odamga agar tegib ketadigan bo'lsa ham, xavfsizlik jihatdan juda ham kuchli hisoblanadi va boshqarishga oson va o'rganish ham oson bo'ladi buni. Aytish kerak, ushbu ko'rgazma tashrif buyuruvchilarga nafaqat texnologiya va materiallar bilan jonli tarzda tanishish, balki tajribali mutaxassislar bilan aloqalar o'rnatish uchun ajoyib maydon bo'lib xizmat qildi. Eslatib o'tamiz, mazkur xalqaro ko'rgazma o'z ishini 6-7 aprel kunlari ham davom ettiradi. Shahnoza Samandarova, Avaz Xolmuminov, poytaxt. Endilikda respublika sog'liqni saqlash tizimidagi tez yordam mashinalari harakati sun'iy yo'ldosh orqali monitoring qilib boriladi. Xo'sh, buning afzalligi nimadan iborat? Navbatdagi lavhada ana shu savolga javob olish mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, bundan 6-7 yil avval yurtimiz tez tibbiy yordam tizimida 1865 ta avtomashina bor edi. Bugun esa 2865 ta avtomobil aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Shuningdek, maxsus avtomashinalar parki 60-70% yangilandi. Yana bir yangilik, joriy yil 103 xizmatida yagona call markaz tashkil qilinadi. Sohada kompleks axborot tizimlarini joriy etish maqsadida ularga yagona intellektual chaqiruv platformasi ham yaratiladi. Shu bilan birga, xizmat avtotransportlari uchun GPS yordamida sun'iy yo'ldosh monitoringi tizimi yo'lga qo'yilmoqda. Mana hozir kunga kelib, respublikamizda barcha tez tibbiy yordam mashinalari sun'iy yo'ldosh orqali monitoring qilish jarayoni hozir boshlangan. Bu GPS o'rnatilgandan keyin mana avtomashinalarning kuzatuvi boshlanadi. Kuzatuv demak, qaysi tumanda, qaysi ko'chada, qaysi uyda turganligi bo'lish mumkin, oldin qanaqa bo'lgan. Bu yerda chaqiruvni bajarib, bemor ko'rgandan keyin biz albatta yana demak o'zimizni tuman stansiyalarimizga yoki shoxobchalarimizga borardik. Yana chaqiruv bo'lsa, demak qo'shni xonaga yoki qo'shni uyga. Biz yana u yerdan yana 10 km qaytib, biz vaqt yo'qotardik. Bu hammasi bu hisob-kitob qilingandan keyin biz bu hozir GPS tizimi, ya'ni o'sha sun'iy yo'ldosh orqali kuzatish, monitoring qilish tizimi bu dunyo talabi, Yevropa talabi. Bu o'zini oqlagan usul. Biz mana shu yo'ldan ketib, hozir buni biz o'rnatdik. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, so'nggi yillarda 103 brigadalari dislokatsiyasi qayta ko'rib chiqilib, aholi yashash punktlariga yaqinlashtirildi. Natijada o'tgan 6 yil davomida xizmat ko'rsatish radiusi o'rtacha 13-15 kilometrdan 5-6 kilometrga qisqardi. 103 raqami markazlashtirilishi hamda muvofiqlashtiruvchi dispetcherlik xizmati call markazlar tashkil etilishi orqali tez yordamning kechikishi 40%dan 20%gacha kamaydi. Shu kecha kunduzlari Toshkent shahar tez yordam call markaziga o'rta hisobda 3100, 3200 dan to 3400gacha chaqiruvlar kelib tushadi. Oxirgi 4-5 yil ichidagi mana tibbiyotimizdagi islohotlar bo'lgan o'zgarishlar provar natijasini ko'radigan bo'lsak, albatta ancha-muncha o'zgarishlarni ko'zga tashlanganligini ko'rib turibmiz. Ya'ni tibbiy uskunalar deylik yoki deylik mana avtomatlashtirilgan tizim joriy etilgan, bu albatta o'z ijobiy natijasini berdi va buning eng afzallik tomonini ta'kidlab o'tadigan bo'lsam, o'sha aholimizdan tushgan chaqiruvlarga qisqa vaqt ichida samarali bir yetib borib va albatta malakali yordam ko'rsatib qaytishimizdan iborat.
Umuman olganda tibbiyot sohasidagi islohotlar kasalliklarni barvaqt aniqlash, profilaktik chora tadbirlarini amalga oshirish, diagnostika va davolashning zamonaviy usullarini keng joriy etishga xizmat qiladi. Shahzod Sultonov, Zoir Shavkatov, poytaxt. Respublikamizda yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, ularga zarur sharoit yaratish borasida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Bunda to'garaklar tashkil etish, turli sport musobaqalarini o'tkazish, yoshlarni rag'batlantirib borish muhim sanaladi. Muxbirimiz Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida yoshlarga yaratilgan sharoit haqida lavha tayyorladi. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti respublikamiz iqtisodiyoti tarmoqlari uchun malakali kadrlarni tayyorlab beradi. Ayni paytda universitetda 22 mingga yaqin talaba tahsil olmoqda. Universitetda talabalarning puxta bilim olishlari uchun barcha sharoit yaratilgan. Bu borada talabalarning darsdan keyingi vaqtini mazmunli o'tkazish, kitobga mehrini oshirish, o'quv mashg'ulotlarini turar joy maskanlarida davom ettirishga ham alohida e'tibor qaratiladi. Bunda ma'naviyat xonasida yaratilgan sharoit, bu yerdagi kitob va gazetalar shular jumlasidandir. Barcha sharoitlar yaratilgan, xususan bizda kompyuter xonalar va ma'naviyat xonalar mavjud. Biz ushbu xonalarda ko'plab bilim olishimiz va o'z darslarimizni mustaqil tayyorlashga ega bo'lamiz. Undan tashqari bizda sport zallari ham bor. Hozirgi kunda bizda universitetimizda barcha tillarni o'rganish uchun sharoitlar yaratilgan, bepul o'quv kurslarimiz ham bor, pullik o'quv kurslarimiz ham bor. Aynan talabalar xohlasa IELTS kurslarini o'qishi mumkin va rus tillari o'zlarining kelajagi uchun bemalol hozirdan o'qishlari mumkin. Men kelajakda xudo xohlasa yurtimizga foydam tegadigan shaxs bo'lmoqchiman. Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetidagi mavjud talabalar turar joyida talabalarning intellektual salohiyatini oshirish, bilim va tafakkurini rivojlantirish maqsadida turli tanlov, intellektual o'yin va tadbir hamda badiiy kechalar o'tkazib kelinadi. Ayniqsa intellektual o'yin va musobaqalar talabalarning qobiliyatini yanada shakllantirishda muhim ahamiyatga egadir. Talabalarni o'sha bo'sh vaqtini mazmunli tashkillashtirish maqsadida universitet o'zida ingliz tili, rus tili, koreys tili ham bor. O'sha tillardan to'garaklar tashkil etilgan. O'sha har hafta belgilangan kuni dekanatlardan kelib, yotoqxonalar o'zida ma'naviyat xonada tadbirlar tashkil etiladi. Talabalar bilan suhbat bo'ladi. Ularni o'sha ilmga bo'lgan ishtiyoqini yanada oshirish maqsadida yangidan yangi kitoblar beriladi. Masalan, bizda o'sha yo'nalishlar bo'yicha o'qiydigan talabalarimiz bor. O'zini mutaxassisligimga mos bo'lgan kitobni beringlar dedi. O'qituvchilarimiz o'sha jahon tajribasini o'rgangan holda adabiyotlarni olib kelishadi va ularni taqdimotini qilib berishadi, o'rgatishadi. Bundan tashqari, talabalarni o'sha bo'sh vaqtini mazmunli tashkillashtirish maqsadida universitetimizda sport maydonchalari tashkil etilgan, mini stadionlarimiz bor, kichkina. Dar haqiqat yaratilgan bu kabi sharoit va berilayotgan imkoniyatlar natijasida yoshlarimiz ko'plab muvaffaqiyatlarga erishmoqda. Bu esa mamlakatimizning ertangi taraqqiyotiga asos bo'lishi shubhasiz. Hamidulla Qarchag'ayev, Mursulton Oripov, poytaxt. Poytaxtimizdagi qilichbozlik federatsiyasi majmuasida Toshkent yulduzlari xalqaro turniriga start berildi. Iqtidorli va qobiliyatli sportchilarni kashf etish, yosh qilichbozlar tajribasini oshirish maqsadida tashkil etilgan bu galgi musobaqa ancha keskin va murosasiz kechdi. Unga ko'ra 13 yoshgacha bo'lgan sportchilar orasida mezbon sportchi Salima Roziyeva finalda qoraqalpog'istonlik Nurhayat Kashimovani mag'lub etib, shohsupaning eng yuqori pog'onasidan joy oldi. Tomaris Davletnazarov hamda Aydana Daripovalar esa kuchli uchlikdan joy olishdi. O'g'il bolalar o'rtasidagi rapira bahslarida esa Saidamir Rahmonovga teng keladigan raqiblar topilmadi. Ushbu sportchi Qoraqalpog'istonlik Sharrar Jasibbayevdan ustun keldi. 3-chi o'rinni esa Qoraqalpog'istonlik 2 sportchiga nasib etdi. Ta'kidlash joiz, musobaqa g'oliblari xalqaro turnirlarda o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishadi. Bizda hozircha shular, yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz, yana efir orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.